İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Ha, tinchlik mana. Botir, o'g'lim. Men senga nima degan edim? Tushunmadim. Nimadir bo'ldimi, oyi? Nima bo'lardi? Darhol yetib kel. G'olib ustingdan arz qilib keladi. Nima? Mana shu bexosiyat bolani qaytarib bergin demaganmidim? Unaqa demasiz, oyi. Menga aql o'rgatma. Bundan ko'ra yetib kelganda nasl nasabi yo'q bolani egasiga olib bergin, tushundingmi? Men ishdan chiqib boraman. Gaplashamiz. Bo'pti. Sen o'zingni ishlaringni qilavergin. Bolani men o'zim g'olibga olib borib beraman. Yo'. Ona, nima deyapsiz? A unda nima qilay? Men o'zim boray, o'zim hal qilaman. Qiladigan ishing bitta. Bolani egasiga qaytar. Tushundingmi? Hop deyapman-ku. Shoshilmang. Ozgina sabr qiling. Hozir ishdaman. Ishdan chiqib boraman. Unda tezroq bo'l. Sabrimni sinama. Men xotiningga aytib qo'yaman. Bolaning narsalarini tayyor qilib qo'yadi. Tez yetib kelgin. Uni egasiga olib borib ber. Tushundingmi? Xo'p, tushundim, oyi. Yaxshimisan, Alisher? Yo, Botir. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Bir ko'rib o'tay degandim. Yaxshi qipsan. Tinchmisan o'zing? Kayfiyating yo'q. Nima bo'ldi anu senga yoqmayotgan qizning muammosi? O'ying hali ham fikrlardan qaytmadilarmi deyman-da. Qayoqda deysan? Endi o'sha qizga uylanasan deb turib olganlar. Unda rostdan ham qiyin vaziyatda qolibsan, Botir. Bilasanmi, bitta narsani tushunmay qoldim-da. Nimani? Nimaga bu darajada muammolarimiz tugamaydi? E'tibor beryapsan, muammo ustiga muammo. Senda hammasi yaxshi-ku. Hayoting iziga tushib ketdi. Hammasi o'ylaganchalik emas. Yo, go'zal bilan muammo bo'lyaptimi? Shunaqaroq. Haligi Alisher. Bir savol bersam, ko'nglingga olmaysanmi? Yo'q. Sen go'zalni hali ham sevasanmi? Ha. Aytmoqchimanki, xotining bilan o'zingni majburlab yashayapsan, ha? Iltimos, menga unaqa qiyin savollar berma. Javob bera olmayman, to'g'risi. Mayli, bilaman-da. Axir
Sen ahvolingga tushib qolyapman. Sendan bilib olmasam kimdan bilib olaman? Hozir sevgan ayolim bilan yashayapman. Lekin oyim aytgan qiz bilan yashashga majbur bo'lib qolyapman. Senda ham xuddi shu ahvol emasmi? Astagfirullah desangchi? Aminda ikkita xotin yo'q-ku? Xudoni o'zi asrasin bu bosh og'riqdan. Bittasi bilan shuncha muammo bo'lsa. Sen haqsan. Gaplaringdan meni qo'rquvim battar oshyapti. Qani Sevaraxon, keling qizalog'im, keling, qani. Ay aynanib ketay, keling. Uyalmang, tortinmang. O'tiring, o'tiring, o'tiring bolam. Oy aynanib ketay. Qani. Ilohomin, o'g'lim bilan baxtli taxtli bo'lib, qo'sha qarib Xudo xolasa qo'chqordek o'g'illardan iloyim tug'ib bering. Alloh akbar. Sevaraxon, hozir kelinimni chaqiraman. Sizlarni tanishtirib qo'yaman. Biroz g'alati bo'ladi-da. G'alati bo'lmaydi qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Dilnozaxon. Dilnozayu. La peoyjon. Qani keling, kelin bo'lsa o'tiring. Tanishing. Bu qizni ismlari Sevaraxon. Meni dugonamning qizi bo'ladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Biror nima olib kelay, oyijon? Yo'q. O'tiring, kelin poshsha, o'tiring. Shoshmay turing. Bu qizni sizga yaxshilab tanishtirib qo'yay. Nima deb o'ylaysiz? Bu qiz qanaqa qiz bo'lishi mumkin? Bilmasam, yaxshi bo'lsa kerak. Sizni tanishlaringiz yomon bo'lmaydi, oyijon. Baraka toping. Men yomon qizni o'g'limga kelin qilarmidim? Sizlarni bir yaxshilab tanishtiray dedim. Oydekkina qiz. To'g'rimi? Xudo xolasa o'g'lim Botirjonni baxtli qiladi. O'g'limga qo'chqordek o'g'illarni tug'ib beradi. Bular esa meni kelinim, Dilnozaxon bo'ladilar. Ha, juda ham yaxshi ayol. Endi Alloh bularga farzand bermadi. Nima bo'lganda ham o'ylaymanki, kelishib, opa-singil bo'lib, tinch xotirjam yashaysizlar. Bo'ladigan ishni bo'lgani yaxshi, shunday emasmi? Baribir bir kunmas bir kun albatta uchrashar dilar. Ha, tanishganimdan xursandman. Qani, kelin, choy poydamlab keling. Opajon, juda ham xijolat bo'lyapman-da. Voy, nimaga xijolat bo'lasiz? Hech ham xijolat bo'lmang. Avval mehmonga kelin poshsha. O'tiring kelin poshsha, o'tiring. Mehmonni oldida o'tirmay turib ketmoqchimisiz? Men biroz bir-biringlar bilan gaplashib, tanishib, bir-biringlarni yaxshilab bilib olinglar demoqchiman. Sevaraxon, tushundim oyijon. Voy, uzr, adashib ketdim. Hech qisi yo'q qizim. Baribir ham, Xudo xolasa, mana shu uyga kelin bo'lib tushasiz. Bemalol oyijon deb chaqiravering. Xo'p, bo'ladi. Gapni chuvalashtirgandan foyda yo'q. Sevaraxon hamma narsadan xabardor. Shuning uchun uyalmay, tortinmay, bemalol gaplashaveramiz. Siz ham nega bu to'y bo'lishini juda yaxshi bilasiz. Nima qilamiz maynavozchilik qilib, to'g'rimi?
Sevaraxon, o'g'lim juda ham yaxshi yigit. O'g'lim ozgina tushkunlikka tushib qoldi. Xudo xolasa, hammasi sizlarga bog'liq. Endi o'ylaymanki, aql bo'lib yashaysizlar. To'g'ri aytasiz, lekin bu yerda yashash ozgina g'alatida. G'alati joy yo'q, qizim. Hech ham xijolat bo'lmang. Nima, kelin poshsha, yo siz qarshilik qilmoqchi bo'layapsizmi? Bilmasam. Bilmasangiz, yaxshilab bilib oling. Mana shu uyda kelishib, inoq bo'lib tinch yashaysizlar. Tushundingizmi, kelin poshsha? Ha? Kundoshimni boshimni ustiga olib kelib qo'yishdi. Ya Allohim. O'zing sabr ber. O'zing sabr ber, Allohim. Qaynonamla uchrashib kelyapman. Bu ajrim qog'ozmi? Ha, topding. Ajrim qog'ozi. Qaynonam rostdan ham juda uddaburon ayol ekan. Qoyil qoldim. Ishonish qiyin. Bunaqa qisqa vaqt ichida buni hal qilishlari juda ham hayratli tuyulyapti. Men ham shuni aytyapman-da. Bu aniq ajrim qog'ozim o'zi. Tag'in sudga aloqador nimadir bo'lib chiqmasin. Qara-ya. Bu narsa meni miyamga kelmabdi-ya. Tavba. Tekshirtirdim. Namcha shubha qilasan, ajrim qog'ozi imzo cheksang bo'ldi. Nima turibsan? Qo'y. O'ylanyapman, oyi. Nimani o'ylayapsan, a? Nimani o'ylayapsan? O'ylaydigan joyi yo'q. Nech kundan beri o'ylab ko'rmadingmi? Axir gaplashgandik-ku. Yana nimaga ikkilanyapsan? Erim qamoqdan chiqqandan keyin muammo bo'lmasmikan? Bo'lmaydi. Qo'rqma. Imzo chek. Ana. Bo'larkan-u. Ana endi boshing ochiq, erkin qursan. Hop. Alo. Alo. Ma'rifat, yaxshimisan? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Tinchlikmi? Ovozing boshqacha. Qilar ishni qilib qo'yib, Dilshod yana so'raysan-a? Tushunmadim. Nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Qudalarim kelishdi. Ha, akamdan qo'limni so'rabsan-u? Ha, so'radim. O'zing indamaganingga baribir u ham yoshi katta odam. Senga akadek gapku, nima deyshti o'zi? Keprosa gapirib ketdilar urushib. Dilshoddan uzoqroq yuring. Sizga yaqinlashmasin. Salom aligilarni ham yig'ishtiringlar deb ketdilar. Shunaqami? Sen nima deding? Men kim bilan salom alik qilishni o'zim yaxshi bilaman.
Endi ulardan so'rashim kerakmi? Kim bilan gaplashib, kim bilan gaplashmasligimni? Yo'q, albatta, yaxshi qilsan. Men ham xuddi shu gapni aytdim. Menga ham u ma'rifat senga tegmaydi dedi. Nima, u senga xo'jayimmi? Ha, shuni bilar ekansan, nega borasan yoniga? Aytyapman-ku, endi o'zimcha haligi suvchi, muvchi degandek, qo'y bu gaplarni. Ne kulyapsan? Ustimdan kulyapsan-a? Ha, kulaman-da. O'zingni yoshing bir joyga borib qolgan bo'lsa. Ha, o'zingdan kattaroq odamni qayerdan topasan yana? Ha, mayli, qo'yver, suvchilik bir gap bo'lar. O'zimiz ham gaplashib o'rganamiz-ku, to'g'rimi? Bo'pti, Dilshod. Men ishlarim bor. Yana suhbatdan qochyapsanmi? Alo. Keyinroq gaplashamiz. Bu ayolga nima bo'lgan o'zi? Juda o'zgarib qopti-ya. Unday emas. Ha, siz ham qo'pol gapirdingiz-da, dadasi. Men bor gapni aytdim, onasi. Endi to'g'ri, munchalik emas-da. Ha, endi u ham yosh qiz emas. Kop-katta xotin bo'lsa. Yosh katta bo'lgan bilan aqli bo'lmasa bekor ekan-da. Ha, bo'pti, endi shunga ham siqilmang. Asabingiz buziladi. Bu nima deganing, onasi? Shu ahamiyatsiz narsami? Ha, endi undan ko'ra o'zingizni sog'ligingizni o'ylang deyman-da, dadasi. Asabiylashib ketyapsiz. Yo'q. Bu kelinchi ukamdan keyin juda ham o'zgarib ketdi. Ilgarilari meni ko'zimga hech qachon tik qaramagan, bilasanmi shuni? Endi u ham asabiy bo'lib qolgan. Ha, boshidan ozmunchiq narsa o'tkizirmadimi? Nima bo'lganda ham mana shu Dilshodni deb mana bizaga qarshi chiqyapti. Xo'p, bo'ldi. Qo'y shularni, yo'qolib ketsin, bilganini qilsin. Yo'q. Yo'q, xotin. Unday bo'lmaydi. Men unga hech qachon yo'l qo'ya olmayman. Ha? Nima qilib turibsan bu yerda? Bugun uyga. Nima uyga? Nima bo'lyapti? Haligi, sizlarga bu narsa kerakmi, choymi yoki yeyishga? Ha, bo'pti, dadangga achchiqina qilib choy damlab kelgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Gulnora? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bilan gaplashsak bo'ladimi? Bo'ladi. Nima bo'ldi yana? Bugun uyimga suddan xat keldi. G'olib aka bolani talab qilyapti. Xo'sh, bola kimdan? Buning nima ahamiyati bor? Bu nima degani? U o'zini bolasini so'rab boryapti-ku. Ha, tushunarli. Demak, bunda siz ham qo'lingiz bor, to'g'rimi? Meni bundan umuman xabarim yo'q. Unda nima uchun bunaqa gapiryapsiz? Chunki jonimga tegdilaring. Sen ham, ering ham. G'olib sizga ilashgandan birin boshi muammodan chiqmayapti. Muammoni men emas. Sizni ukez qilyapti. Siz o'zingiz ukezni to'xtata olmayapsiz u. Chunki uni haqqi bor. Bola uniki-ku. Yoki buni inkor qilasanmi? Bola uniki bo'lsa, oldin qayerda edi? Nega endi meni xor qilib, ko'chaga tashab qo'yib, endi hayotimizga tushayotgan paytida kelib bolani talab qiladi? Bola kerak bo'lib qolarkan, siz ham ukizga o'xshagan latta ekansiz. Og'zingga qarab gapir. Men borini aytayapman. Birov oilasini buzish erkak kishining ishi emas. Meni bu narsaga aralashtirma. Aytdim-ku, sallar bilan ishim yo'q deb. Xullas, ukiz bilan gaplashing deyapman, xolos. Gaplashdim. Gaplashaveribam, gap ham qolmadi. Unday bo'lsa, siz ham bilib qo'ying. Men ham uni ustidan arz qilaman. Meni oilamga tahdid qilyapti. Erli xotinga xiralik qilyapti, deb arz qilaman. Ukajoningiz qamalgandan keyin meni oldimga arizangizni qaytarib olgin, iltimos, deb bormang. Tushunarlimi?
Endi shukam edi-ya. Alo. Qolib aka, yaxshimisiz? Rahmat. O'zing kelib qoldingmi sen? Bu nima deganingiz? Ha, ana kuni kelib turib rasa og'zinga kelgan gaplar bilan haqorat qilib ketding-ku. Ha, u kuni nima? Biroz jahlim chiqib turgan dedi. Bugun kayfiyatim yaxshi. Yo'g'i, qanaq qilib? Bugun uyga suddan qog'oz keldi. Ha. Bolani sizga qaytarishlarini talab qilibsiz-ku? Ha, oxiri bor shuki. Xo'p, lekin sen mehrsansan. Gulnorani tipirchilaganini ko'rib mazza qildim. Lekin men tanasa tushunmayapman-da. Alisher seni qayin bo'lsa, Gulnor seni kenayin bo'ladi-ku. Unaqa narsa seni xursand qilishi juda ozgina g'alati emasmi? Men sizga o'tgan safar aytdim-ku. Men uni kenayi deb qabul qilmayman. Iloji bo'lsa uni o'zingiz bilan olib keting. Shunaqa. Aytgancha. Buni ham sizga aytgandim, lekin sizga umuman kerak emas. Nima qilyapsan? Oyi. Choy quygandim. Kim bilan gaplashyapsan? Hech kim bilan, oyijon. Ha, choy allaqachon qaynab ketibdi-ku. O'char. Oy, hozir oyijon. Choyingga qara. Hey. Ma, damla. Issiqqina qilib. Og'riq qoldimi? Sal bo'lsa ham? Ha, men yaxshiman. Yo, men tekshirganim bilan onasi. O'zingni doktoringni chaqirish kerak. Voy, qiziqsiz-a. A bu saxir bo'lmasa, azgina shamollaganman. O'tib ketadi. Risolat. Kim men aytganimni qilgin. Uyga qaytgin. Yo'q. Yo'q. Nimaga qaysarlik qilib urasan? Hammamizni xavotirga qo'yibsan. Bora olmayman. Meni qiynamang. Men uyda ortiq yasha olmayman. Nima deganing bu? Nimaga yasha olmaysan? Shu paytgacha tinchgina yashading-ku. Tinchgina. Tinch yashaganimiz yo'q. Bir kun ham tinch yashaganimiz yo'q. O'zingiz aldamang. Sezib turibman. Demak, mendan qattiq xafa bo'lgansan. Aksincha, oldingizda xijolatdaman. Sizni ko'p muammolarga qoldirdim. Qanaqa muammo? Seni tobing yo'q. Seni bu yerda bir o'zing yashashing noqulay tuyulyapti menga. Sizni Hilola jo'natdimi? Ey, gap Hilola de emas. Qo'ysiz-chi, u jo'natgani aniq. Ha, u bechara ham xavotir olyapti-da, toping bo'lmayapti. Ko'nikadi. Sekin-asta ko'nikadi. Sen bunaqa qilmagin, xotin. Qarang, toping bo'lmayapti. Xo'p degin. Shuning uchun menga tegmang. Shu uyda tinchgina o'tiray. Asablarim xotirjam, tinchman. Menga tegmang. Siz ketasizmi? Qayoqqa ketaman? Aksincha, bugun shu yerda qolaman. Qolaman? Ha. Hozir senga ovqat tayyorlab beraman, bo'ptimi? Voy, hazillashyapsizmi? Nimaga hazillashar ekanman? Nima? Ovqat tayyorlanmaydi deb o'ylayapsan? Sen betobsan. Sen ko'p harakat qilmasdan biroz yotib damingni olib turgan onasi. Hozir men senga bir shunaqa sho'rva qilib beray. Ertaga hech narsa ko'rmagan deb kutasan. Poy. Hatto tuxum qaynata olmaysiz-u, sho'rva emish. Ha, yaxshimisan?
Ha? Tinchlikmi mi? Ha. Biror nima bo'ldi mi? Yo'q. Boshqacha san, nimadir bo'ldi mi? Yo'q, hech narsa, shunchaki e'tibor bermang. Nimaga aytmayapsan? Nimani aytaman, Alisher aka? Aytadigan gapni o'zi yo'q. Aka, chiqmang, o'zim qarayman. O'tir, o'tir. O'tir. Meni chaqirdi-ku. Ha. Hozir. Uf. Nima deyapsan? Qanaqasiga? Bilmayman. O'zidan bir surishtiring. Oy. Yaramas. Ilon, baribir ayt. Yo, sen hozir gapirayotgan gapingni o'ylab gapirayapsanmi? Aka, men sizni biror marta aldaganmanmi? O'zi mana shu yerdan meni izimni quritmoqchi. Ey, assalomu alaykum. Vaalaykumassalom. Vaalaykumassalom. Xush kelibsizlar. Kimsan? Ha, yana janjal qilish uchun keldinglarmi? Ha? Yo'q, sen bilan gaplashib olish uchun keldim. Ha, gaplashadigan gap o'zi qolmagan. Iltimos, bu mavzuni yopaylik. Jonga tegib ketdi o'zi. Biz ham jonimizga tegdi ukam. Shuning uchun keldik. Gap sizlar haqingizda emas. Gulnora haqida gap ketyapti. Jabir. Siz chiqib turing, kelin. Biz gaplashib olaylik. Yo, turursin. Hammasidan xabari bor. Sen ularni sudga beribsan. Uyga Gulnora keldi. Hmm, shunaqa. Men bola qaytarib olaman. Unga mana salom qaraydi. G'olib. Nima kerak shu ishlar, ha? O'sha bolangni ham. Mana bularni ham unut. O'zim senga onasi o'pmagan qiz top beraman. Yo, opa. Men bitta qarorga kelib bo'lganman. Agar shu haqda gaplashgan kelgan bo'lsanglar, meni javobimni eshitinglar. Meni fikrim hech qachon o'zgarmaydi. Gulnora ham ustingdan arz qilaman, deyapti. E, bilganini qilsin. Boshqa tushganini ko'z ko'radi. Lekin g'olib. Iltimos, opa. Bo'ldi, o'zingiz bir narsalarni o'ylab charchatmang. Foydasi yo'q. Bekorga sog'ligingizga, bolaga zarar qilganingiz qoladi. Nima gap, dada? Asabiy ko'rinasiz. Tinchlik. E'tibor bermasang ham bo'ladi. Gulnorani oyisiga birov og'iz solibdimi? O'shanga o'ylanyapsizmi? Uni senga kim aytdi? Buni nima ahamiyati bor? Siz nimaga bunchalik norozisiz? Chunki u odam rahmatli amakingni dushmani bo'lgan bolam. Dushmani? Ha? Ular yoshligidan kelisholmagan. Bir-birlarini hattoki ko'rishga ko'zlari yo'q edi. Nimaga? Sababi bormi? Sababi bitta, mana shu kennayni talashishgan. Kennayni sinfdoshi bo'lgan. Bir ikki marta amakin bilan ularning orasida katta janjal bo'lgan. Lekin mana kennay amakin tanlagan. Tushunarli. Endi u yaramas. Ukamni o'lganini bilib, xotiniga ko'z tikyapti. Kenayim nima deyapti? Kenayim esini yeb qo'ygan bolam. Uni yonini olyapti. Uni yaxshi niyatda yuribdi deb o'ylayapti. Lekin men bunga yo'l qo'ymayman. Ukamni bizni ustimizdan kulishga qarab turmayman. Dada, siz qilmang. Men u odam bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Ha, yo'q o'g'lim. Sen aralashib o'tirma. O'zimiz hal qilib olamiz. Dada, nima bo'lgan taqdirda ham asabiylashmang. Hech narsa arzimaydi siqilishingizga. O'ylamang.
Uf, aytdi. Baribir aytdi. Bu yaramaz ilon. Shunchalik ham ichi qora iflos bo'ladimi, a? Alisher aka keldingizmi? Alisher aka, men o'zim sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Haligi bu g'irt telbalik, o'zim ham aqlim shoshib qoldi. A, suddan qog'oz keldi degani, bu sud bo'ladi degani emas-ku, to'g'rimi? Sud bo'lmasdan shunchaki xalqi varsa bo'ladi bu narsani, shunaqami? Nima deyapsan, qanaqa sud? A, shu ha, shu Nodira sizga aytgan sudda Alisher aka. Menga Nodira hech qanaqa sud haqida gapirgani yo'q. Ha, yo'q. Qanaqa sud? Nima haqida gapirayotding? Hech nima. Senga gapiryapman, qanaqa sud? Ha, haligi g'olib bolani olish haqida sudga beribdi. O'shani aytmoqchi edim, xolos. Alisher aka. Alisher aka. Shahla. Ha, dadasi, tinchmisiz? Ha, tinch. Qayerdasiz? Nega uyga kelmayapsiz? Men bugun bormayman. Meni kutmasdan o'zing uxlayver. Ha, tushunarli. Yana xotinchangizning oldiga borgansiz-a? Ha, shunaqa. Bugun shu yerda qolaman. Sog'inib qopsiz-da? Yoki mushukka o'xshab chaqirdimi yana? Boshlama Shahla, buni biroz tabu bo'lmayapti. Bu bahona, o'zingizdan bilib turibsiz. Hozir sen bilan endi telefonda 2 soat janjal qilishim qolmadi? Yo'q, bilganingizni qiling, menga nima? Xo'p, xotin, rahmat tushunganing uchun. Shu ayol tezroq o'lmadi, men qutulmadim-da. Menga qara. Tilingga erk berma, ahmoq. Shunaqa sovuq gaplaringdan keyin meni uyga qaytadi deb o'ylayapsanmi? O'sha yerda bir umrga qolib keting, tushundingizmi? Yaramaslar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alisher, yaxshimisan? Rahmat. Chidasa bo'ladi. Sizlar bilan gaplashmoqchi bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Yo'q deyishga imkon bor ekanmi? A? Uyimizgacha bostirib kelsan-u. Endi jiddiy sabab bo'lmasa kelmasdim men ham. Sababingdan hamchi juda ham yaxshi xabarimiz bor. G'olib bolani talab qilgani uchun sud masalasida kelgan bo'lsang kerak. Bilsanglar yaxshi. Demak, sizlar uni qo'llab-quvvatlayapsizlar. Seni tashlandiq bolang. Bizga umuman keragi yo'q, bildingmi? Bas qil Zarnigor. Nima Zarnigor? Biz ham bugun xotining kelgandan keyin bildik. Xotinim? Ha. Ertalab kelganda. Mana hozir shu masalani g'olib bilan gaplashib kelyapmiz. Xo'sh, o'zgarish bormi? Afsuski yo'q. Uni fe'lini bilasan-ku. Ha, bilaman. Aynan mana shu fe'li uni boshini yegan ko'rinadi. Nima demoqchisan? Men uni tavbasiga tayantiraman demoqchiman. Birovni oilasiga osilish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman unga. Biroz shoshma Alisher. Agar bola rostdan g'olibki bo'lsa-chi? Nima deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Unaqa bo'lishi mumkin emas. Yo'q, jahl qilma. Masalan hal qilishni o'ylayapman. Agar bola senikligiga ishonsang,
qolib kispotla. Keyin masala hal bo'ladi. Yaxshi. Zo'r. Hali shunchalikka bordik degin. Men buni isbotlayman. Lekin o'shanda ukang meni qo'limdan sog' chiqmaydi. Mayli. Lekin bola seniki bo'lmasa-chi? Nima deyapsiz, Ashan aka? Ko'ramiz. O'shanda gaplashamiz. Yaramas. Ikkinchi qaytib kelma. Beting qursin. Ker uyga. Ko'p gapirma. Oxir bahay bo'lsin deish qilib. Demak, seni tabriklasam bo'ladimi? Shunaqami? Boshing ochiqmi endi? Ha, shunaqa. Bugun hujjatga imzo qo'ydim. Lekin qaynonangga qoyil qoldim. Buni qanday qilib uddalading? Gapirma, o'zimni ham ishongim kelmayapti. Lekin eringa achinyapman. Nega, nohaqlik bo'lgani uchunmi? Yo'q. Senday chiroyli qizni qo'ldan chiqargani uchun. Rostdan juda ham o'zgarib ketibsan. Faqat o'zingni o'ylaydigan odamlardek fikrlab qopsan. Bu eng yaxshi fazilat bilsang. Chunki o'zingni qanchalik qurbon qilsang, shuncha baxtsiz bo'lasan. Qaytanga senga achinib qarashni boshlashadi. Nimani o'ylayapsan? Hammasini. Endi erim yo'q. Lekin Alisher akaning xotini bor. Ular ajrashganda meni erim bor edi. Xuddichi butun dunyo bizga qarshidek. Chunki sen shunaqa o'ylaysan. Unda hayotni qanaqa qilib ko'rsang, senga shunday javob qaytadi. Ering bilan juda ham qiynalgansan. Shuning uchun seni o'zingda, o'zingga bo'lgan ishonch yo'q. Gaping to'g'ri. Endi menga psixolog kerak bo'ladi shekilli. Mana menda o'sha psixolog. Faqat muolajani ertadan boshlaymiz. Nima ketmoqchimisan? Ha, uyga boray. Bugun ketma, shu yerda qola qol. Qo'ysang-chi, ertaga yana kelaman. Shunaq qilmagin, shahzoda. Qolaversang-chi, nima bo'ladi? Axir uyda mendan boshqa hech kim yo'q. Mayli, unda ertalab quymoq pishirib berasanmi? Bo'pti, pishirib beraman. O'zi men bilan yashab yursang bo'lardi. Endi oshirib yubording. Nima qipti? Qara, ish qilib anu oshig'ing kelib qolmaydimi? Yo'q, bunaqa kechasi kelmaydilar. Risolat. Ha. Endi yaxshimisan? Ha, rahmat. Yaxshiman. Men endi keta qolay bo'lmasam. Mayli, mayli. Yaxshi boring. Men yaxshiman. Yaxshiman. Yo'q, qara onasi, o'zingga qara. Yo'q. Xudoga shukr, yaxshiman. Menda xavotir olmang. Agar tobing bo'lmasa, darrov qo'ng'iroq qiling, xo'pmi? Ha, bo'pti, qilaman. Qilaman, xo'p. Mayli. Yaxshi o'tir. Xudo jonim, ey, ish qilib. Ular bir-birini o'ldirib qo'ymasa bo'ldi. Alisher aka. Alisher aka, nima bo'ldi? Bola g'olibniki ekan. Nima? U shu gapga yopishib olgan. Nimagadir juda ham qattiq ishonch bilan gapirishyapti. Tavba qildim. Telbami ular? Bilmayman. Nima deb o'ylashni ham bilmay qoldim. Hozir boshim yorilib ketadi. Ertaga DNK qildiramiz. Alisher aka, o'zi bu DNK nima uchun kerak? Kerak. O'sha ahmoqqa isbotlashim kerak.
Sen nimaga xotirlanibsan? Nima biror bir muammo bormi? Yo'q. Qanaqa muammo bo'lishi mumkin? Bemalol. O'zi qaysi doktorga bormoqchisiz? O'zim tanishim bor, o'shanga boramiz. Ishxonangizdami? Buni senga nima ahamiyati bor? Yoki sen ham bormoqchimisan? Yo'q, men nima qilaman? Ertaga hammasini uzil kesil hal qilamiz. Yaxshimisan? Xonani o'zgartiribsanmi? Hilola. Xonani gapiryapman. Ha, dadam eski xonasi. Ahvoling yaxshimi o'zi? Nimadir bo'ldimi yo? Hilola, senga gapiryapman. Onamdan xavotir olyapman. Qo'ng'iroq qilsam ko'tarmayapti telefonini. Yana vohma qilish boshladingmi? Yo, negadir yuragim g'ash. Shunchaki ular haqida ko'p o'ylayapsan. O'shaning uchun shunaqa bo'lyapti. Nima bo'lsa ham ularni ko'rgani boraylik. Xo'p, mayli boramiz. Faqat ishdan keyin boramiz. Xo'p. Yaxshi. Bo'ldi, o'zingga kel. Meni xavotirga qo'yyapsan. Nafs ostidan qocholmay qolgan jayron nomus manzili uzoq ko'nglida tuzoq mezbon mushtoq mehmon nomus tashlab ketilgan qadri to'kilgan bugun kechilgan ey imon nomus arzon nomus Sarson mu nomus, nomus sizlarga, yolg'on mu nomus, tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.